Hammani qarg'ishiga qolgan bu retsept asosida umuman pirog pishirmanglar. Manam videoligi uchib, ishtahalarim ochilib, 2 qoshiq шоколадный pasta soldim, ikkita banan soldim, uchta tuxum, bir piyola sut, разрыхлитель, kakao, unlarni solib, ishtaha bilan pirog qilmoqchi bo'ldim. Uyimdagilar kelishsa, xursand bo'lishadi deb. Hammasi ko'ngilgidek zo'r ketayotgandi. Bitta blogerda ko'rdim, vilkada ezsanglar yaxshi ezilmaydi, blenderda qilsanglar zo'r bo'ladi, hammasi maydalanib, ichlari berch bo'lmaydi deb aytgandilar. Man ham xuddi ular aytganlaridek hamma masalliqlarni solib, ko'rib turganinglardek blenderda aralashtirdim. Bilasizlarmi nima? Nimaga odamlar kommentariyada yomon fikrlar bildiryapti desam, вот именно rostdan ham shunaqa ekan. Yarim soat deyishganda, man tag'in bir soatga qoldirdim. Bir soatdan keyin ochib qarasam, pirog judayam odamni havasini keltiradigan darajada, teglari umuman kuymagandi. O'shaning uchun xursand bo'lib, o'zim yaxshi ko'rgan. Keyin shokoladlaridan surdim ustiga. Qaranglar, qanaqa ishtahanglar ochilyapti sizlarni ham. Endi kofelar damlab mazza qilib yeyman deb o'rtasini kesishimni bilaman. Shunaqa berch bo'lib yotibdi. Nimaga bunaqa chala pulcha retseptlar chiqarasizlar? Maslahatim, sizlar ham qilmanglar yoki man xato qildimmi pishirishda?